Assalomu alaykum, Chimyon kanalining aziz obunachilari, zoyoqdan bizni kuzatib borayotgan birodarlar. Barchalaringizga kun xayrli bo'lsin. Biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar anjuma ko'chasidamiz. Nurdulla xonadonida bir dona sotiladigan yosh sigir bor ekan, bolasi nog'oz. Shuni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariya fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisasi knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Birinchi bolasiz? Birinchi bolasiz. Novvos. Novvos bolasiz. Nechi kunlik bo'ldi? Bolasi bir haftalik bo'ldi. Yebishlari zo'r. Taylarni hop yozaki. Nechta sutga beramiz? 5 litr sutga yengil sotib olaman hozir. Ha. Bolasi ham emish kerak. O'zi 6 litr, 2 litr bolasi emsa 4 litr. Qani? Bir kunlik sutida endi 4 litr, 5 litr ha. Xo'p. Asa ro'zg'or bor, puli yengil xudo xolasa. Bitta yetalab ko'rsatib turib, qaytarib kelib sog'ib beramiz sirrazi. Ha, bolasi qolaversinmi? Ha, bolasi turaversin ham, may. Bolasi tursa ham, may. Ashaqa yetib turaversin. Bo'ylar bir 25 plus minus shunaqa, mana bolasi. Bolasi yaxshimi? Bolasi bo'lmas suyuk. Ha? Bellan mana bolasi. Necha kunlik dedingiz? Bir haftalik bo'ldi. Bir haftalik bo'zu. Novvoscha. Haftalik novvos. Mana. O birinchi to'qishi. Kim o'xshaydi? Dimlangan yo boshqa bo'lgan yo'q. Bori shu yengil sigir. Bo'yi 1 metr 25 santimetr plus minus shunaqa 20 dan balandroq. Shunaqa nima bas? Sendalar yebish yaxshi bo'lsa bo'ldi. Sutini ham ko'paytirgan yo'q. Suti ham o'zi holiga, jasadiga yarasha. Ey Nurda. Jasadiga yarasha. Ha, yaxshi ko'rsatmas. Nechi bo'ldi bu? Nurda. Bo'layxon qilib. Men aytaveraman, siz yana tushirib yuborasiz. Yo'q, uni demasdan, tushirasiz demasdan. Aytaveraman. 13.5 deyapti. Bo'ladigan qilib aytaverasiz, yopishtirib. Ha. 13.5 bilan kami bor. Kami bor. So'raydi deb aytyapsiz hozir mana? Ha, so'raysiz. O'shancha 500 ming baland deb aytyapsiz. Aytgan bilan so'raganda aytib yo'q. Ha. Biz aytaveramiz, oladigan o'ziga. Ha, so'ramayxon qilib aytavering, so'ramayman, Nurda. 13 bilan kami bor. Hozir bitta sigir bor ekan. 10 ta sigir bo'lganda talashardi. To'g'rimi? Ustursim tumalasa, ustursim foyda qolsa bo'ladi, sotadi. Olib borib beradi. Puli yengilidan. Sog'amiz ha Nurdini. 13 bilan. Videoyingizni uzmasdan turib, molga yaxshi berilsa, 7 litr, 8 litr ham sut beradi. Faqat men yemlarimni ko'rsatib o'tdim, keling hozir aka. Uzmasdan. Ha. Mana sho'rqa. Ha. Bu silosga aralashtiraman. Mana bu chigitli pux hoj aka. Aha. Ko'rsatgan. Bu nuqul chigitda bu. Buni atala qilib beraman hoj aka. Aha. Bu yetdan mana kunjara. Mana kunjara, mana muchga kepay hoj aka. Mana muchga kepay. Mana kunjara hoj aka. Kunjara tozasini olamiz. Qayerdiki? Bu Qo'qondiki 4700 so'mdan. Kelsa toza kunjara. Yaxshi, kam bo'ldi. Mashinasini yaralashtirib beraman, buni atalab beraman, buni kech payt beraman hozir. Hisob kam bo'ldi, ketdik. Ha. Nima deydi? Yaxshimi? Ana emyapti, ko'rib olinglar, hali emmaydigan boshqa emas, ana. Sharpilat emyapti. O'zi sap qoldi. O'zi Balli. Qo'choq. Bo'ldi, urib ham qo'yadi. Bo'ldi, bel o'ring, ha? Yedi bo'ldimi? Ha, yedi o'zi. Puli yengilidan bo'lsin deganlarga mana. 13 million so'm kami bor. Hammasi kam. Telefon qilib, savdolashib tashlaverasizlar, qo'rqmasdan. Vodiy bo'ylar, Dastafka. Dastafka, vodiy bo'ylar. 90 80 60 60 06. 90 840 60 06. Bir kakbala o'zini yerim mechra ali qilib shoshmay. G'azlin sikib olib. Ha? Aha. Kirish kechasi sovib olib. O bitti yani hazırda. Hı hı. O ikinci yani hazırda. Hı hı.
Ana 3-chi yilim bor ekan. Ana 4-chi yilim bor ekan. Bu vaqtiga zo'r. Ayni o'tirmasan-chi, ha? Shunday ko'rsatyapti. Faqir qo'yaman, sog'ish o'g'a, endi kichkina molligi uchun qanday qilib sog'ish ko'rsatyapti. Ha. Endi ko'rsating 4-chi yilimni. Ha, 2-ta. Damiski uzum daldaqa nimasiga o'xshaydi? Yelena ham yumshoqam bo'ldi, ke tilligi. Tam bo'ldi. Xullas 4 litr 5 litr sutga berilaveradi. Bir mahal qilsa, 4 litr 5 litr sutga olaverasizlar, hech o'ylanmasdan, tortinmasdan, hijolat bo'lmasdan berilaveradi. Ko'p ham beradi, hozir aka, endi yengil aytilyapti. Mayli, endi. Ha. Bo'laveradi, sog' bo'l. Bo'lmasa, bitta yerini 1 litr sut beradi. Bir mahalga ertalab kechib aytgan aytyapmiz-da, 4 litr, 5 litr deb. Nomeri 90840-6006. Telegram bor, kelib ko'rib olib ketaverasizlar ham. Bo'laveradi, kelib ko'rib ketsin. Sovg'angizni ko'rsatib qo'yaman. Ha, o'chirib turing. Uch minut bo'lsa o'chirib turaman. Nurdim bo'lib qoldingiz, ha, Nurdim? Bo'ldim, bo'ldim. Turaveringmi, yo Rabbi. Kam bo'lmang. Mana butilka bor, butilkaga o'lchab qo'yaylik-chi, keling-chi. Xo'p, xo'p. Kam bo'lmang. Xo'p. Quying. Bu qota paqirda ko'rinmaydi-da. Ha. Bir mahalga suti 3 litrcha sog'di adashmasam, hozir o'lchab beramiz. Mana bu butilka. 3 litrli banka. Ani bismillahir rohmanir rohim. Mana hali 3 litr to'lg'azadi, xudo xolasa. Bo'ldi, bu to'kilib ketadi. To'kilmaydi. Rosalim bo'ldi. Nurdi? Gap yo'q. Xo'p, xullas, mana sigir. 13 million kami bor, telefon qilib savdolashib, talashib, savdolashib olasizlar. Xo'p, Nurdan telefon raqamlari 90840-6006. Telegramlari bor, Telegram orqali lakasa tashlab bersa kesalaringiz ham bo'laveradi, olib borib ham beraverasiz deb. Xullas kelishlarda Nurdim? Ha, kelishlar. Xullas shuna gaplar. Muhimi birinchi bolasiz. Yeyish, hamma yoqib turishi. Yemasa, ichmasa, sussa, tepsa, qaytarib olmaveradi. Ha? Aldaqasi yo'q, xo'p. O'zi ham birinchi turish. Xo'p, hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, videolarimizda so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ma'zur tuting. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qilaversin. Yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana shoshamiz. Salomat bo'linglar, shoshilaverasizlar.